Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Bugungi darsimizda mohir dasturchi bo'lish uchun nimalar qilish kerak, nimalarni o'rganish kerak, nimalarni bilish kerak degan mavzuda sizlar bilan suhbatlashamiz. Eng avvalo mohir dasturchi algoritmlar va ma'lumot tuzilmalari, ya'ni data structures haqida bilimga ega bo'lish kerak. Nima uchun algoritmlarni o'rganish kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, faraz qilaylik, siz yozayotgan dasturingiz shaharni bir joydan boshqa joyga borish uchun eng tez yo'nalishni aniqlab, foydalanuvchiga ko'rsatib berish kerak. Mana ekranda xaritani ko'rib turibmiz. Tushunish oson bo'lish uchun xaritamiz 4x4 katiklardan iborat deb faraz qiladigan bo'lsak, ushbu A nuqtadan B nuqtaga olib boruvchi qancha yo'nalishlarni birma-bir aniqlab chiqishli uchun dasturingiz 8512 xil kombinatsiyalardan eng yaqinini tanlab olish kerak. Albatta, kompyuterga buning uchun ko'p vaqt talab etilmaydi. Endi agar xaritamizdagi kataklar sonini 5ga 5 deb faraz qiladigan bo'lsak, undagi yo'nalishlar miqdori 1,262,816 ta bo'ladi. Demak, keling xaritamizni yana ham kattalashtiramiz. Masalan, agar xaritamiz 8ga 8 bo'ladigan bo'lsa, undagi yo'nalishlar miqdori mana shu katta miqdordagi songa teng bo'ladi. Bu kvadrillion o'lchamidagi juda katta son. Hatto hozirgi kundagi superkompyuterda ham bunday katta miqdordagi yo'nalishlarni hisoblab topish uchun taxminan 4 soat vaqt ketadi. Endi xaritamizni 9ga 9 deb oladigan bo'lsak, undagi mavjud bo'lgan yo'nalishlar sonini hisoblab topish uchun o'rtacha 6 yil vaqt talab etiladi. Demak, mana 9ga 9 xaritadagi barcha yo'nalishlarni miqdori ekranda ko'rsatilib turibdi. Juda katta son. Demak, xaritamiz o'lchami kattalashgan sari, undagi o'sha A nuqtadan B nuqtaga olib boruvchi yo'nalishlarni turliligi ham kattalashib boradi. Ko'rib turganimizdek, variantlar soni oshgani sayin ularni hisoblash uchun ketadigan vaqt ham ko'payib bormoqda. Endi agar o'sha eng qisqa yo'nalishni bunaqa birma-bir solishtirib o'tirib emas, balki maxsus algoritm yordamida foydalanadigan bo'lsak, bunday muammo qandaydir millisekundlar ichida hal bo'ladi. Ko'rib chiqqanimiz algoritmlardan bittasiga misol edi. Demak, har xil turdagi algoritmlar bo'ladi. Ularning turlarini ekranda ko'rib turibmiz. Endi o'ng tomonda esa tanlash va izlash algoritm turlari keltirilgan. Sorting va traversal algoritmlari. Undan keyingi ko'rsatiladigan videoda sortirovka algoritmlarini qanday ishlashi va ularni ishlash tezligi bir-biridan solishtirib ko'rsatilgan. Keling, mana shu videoni biroz tomosha qilamiz. Ko'rib turganimizdek, bizga har xil algoritmlarni qanday ishlatish ko'rsatilyapti. Demak, mana algoritmlar nima uchun kerakligini bilib oldik. Endi keling data structures haqida ham biroz to'xtalib o'tamiz. Data structure yoki ma'lumot tuzilmasi bu ma'lumotni maxsus tartiblangan holatda saqlashni uslubi deyiladi. Demak, qiladigan ishimizga qarab shunday ma'lumot tuzilmasidan foydalanishimiz kerakki, unda o'sha tuzilmaga ma'lumotni yozish va o'qib olish jarayoni eng samarali bo'lsin. Eng samarali deganda ma'lumot bilan ishlash uchun ketadigan vaqt va uni saqlash uchun ketadigan joy qancha kam bo'lsa, biz shuncha yutamiz. Data structure'lagi misollarni ekranda ko'rib turibmiz. Ular array, linked list, stack, queue, binary tree, graph va hokazo. Ma'lumot tuzilmalari haqida o'zbek tilida virtual dars kurslari bor. Ekranda ko'rsatilgan havolaga kirib, o'sha videolar bilan tanishib,
ma'lumot tuzilmalari haqida o'rganishingiz mumkin. Demak, har qanday dasturchi bilishi lozim bo'lgan eng birinchi narsa bu algoritmlar va data structure'laydi. Endi har qanday dasturchi yana database yoki ma'lumot omborlari haqida tushunchaga ega bo'lishi kerak. Ma'lumot ombori bu bir-biriga aloqador bo'lgan katta miqdordagi ma'lumotlarni saqlash uchun ishlatiladigan tizim. Demak, databaselar bo'yicha dasturchi relatsion ma'lumot omborlari, SQL tili va transaksiyalar haqida ma'lumotga ega bo'lishi kerak. Undan tashqari, NoSQL turidagi ma'lumot omborlari ham nima uchun ishlatilishini bilishi kerak. Databaselarga oddiy misol sifatida MS Excel dasturini keltirishimiz mumkin. Ya'ni Excel dasturida jadval ko'rinishidagi ma'lumotlarni saqlash uchun foydalanamiz. Undan keyin ma'lumotlar omborlari qanday ishlashini, ularda ma'lumot qanday tarzda saqlanishi, ma'lumotni optimal tarzda saqlash va olish usullari, jadvallar, indekslar, triggerlar, view, sort procedure'lar nima ekanligi va ulardan qanday qilib foydalanish kerakligi haqida bilimga ega bo'lish kerak. Demak, eng kamida 2 xil turli database tizimlar bilan ishlab ko'rib, qandaydir tajribaga ega bo'lish juda yaxshi. SQL tili haqida o'rganmoqchi bo'lsangiz, bu haqida ham virtual darsning o'zbek tilida darslari bor. Mana shu havolaga kirib, o'sha playlistdan SQL haqida o'rganishingiz mumkin. Bundan tashqari, mana bu havolada esa Excel bilan ishlashni o'rgatuvchi darslarimiz bor. Mohir dasturchi bilishi kerak bo'lgan yana bir bilim bu computer hardware, ya'ni oddiy qilib aytganda kompyuter nimalardan tashkil topgan bo'ladi? CPU, chipset, RAM, qattiq disk, motherboard, tarmoq kartasi, Wi-Fi va hokazo. Ularda ishlatiladigan ma'lumot o'lchov birliklari, masalan, xotira baytlarda o'lchansa, protsessor tezligi gertz, ekrandagi ma'lumotni yangilash tezligi FPS, blok bitaniya quvvati vattlarda o'lchanishi haqida bilishimiz kerak. Demak, undan keyingi o'rinda kompyuter tarmoqlari asoslari TCP/IP, IP address, port, tarmoq paketlari, firewall, client server turidagi dasturlarni qanday qilib TCP/IP protokol orqali yozish, har xil tarmoq protokollari, mana shu narsalar haqida tushunchaga ega bo'lish kerak. Bundan tashqari har qanday mohir dasturchi web dasturlash asoslari bilan ham tanish bo'lish kerak. Hozir kunda har qanday dasturchi web sohasi bo'yicha eng kamida HTML, CSS va JavaScriptlarni bilishi shart deb hisoblayman. Undan keyin source control tizimlari bilan ishlash. Source control tizimi bizga dasturimizni kodlarini saqlashga yordam beradi. Ularning eng mashhurlari bu Git, SVN va TFS hisoblanadi. Ularni yana VCS yoki version control system deyiladi. Demak, har qanday mohir dasturchi mana shu source control tizimlari bilan ishlashni bilishi kerak. Demak, mohir dasturchi bir qancha dasturlash tillarini bilishiga qaramasdan, uni o'zini sevgan eng yoqimli dasturlash tili bo'ladi. Xuddi odamning ona tilisi bo'lgani kabi, o'sha har qanday dasturchining o'zini eng sevgan dasturlash tilisi ham bo'ladi. Eng kamida bitta dasturlash tilini mukammal egallab oling. Hozirgi vaqtda yangidan yangi dasturlash tillari, frameworklar, har xil IDElar kundan kunga jadallik bilan paydo bo'lib boryapti. Ba'zida bunday jadallik odamni shoshirtirib qo'yishi mumkin. Ammo tajriba shuni ko'rsatdiki, o'sha yangi frameworklar orasidan ma'lum vaqtdan keyin faqat sanoqlilari qolibdi. Demak, mohir dasturchi sifatida shoshqaloqlik qilib, buni ham albatta o'rganishim kerak deb shoxdan shoxga sakrayvermasdan, avvalo o'sha frameworkni yoki tilni o'zi qanday muammoni hal qilishini yaxshilab anglab olishimiz kerak. Undan keyin xuddi o'shanday muammoni hal qiladigan boshqa frameworklardan uni nima afzalligi bor? Uni o'rgansam bu menga nima beradi? Bu framework bilan boshqalarda qanday muammolar kelib chiqyapti? Degan savollarga avvalo javob topib olib, keyin uni o'rganish yoki o'rganmaslik haqida qaror qabul qilish kerak bo'ladi. Bu gap bilan men frameworklarni o'rganish kerak emas demoqchi emasman. Aytmoqchi bo'lganim,
Hech kim hech qachon hamma narsani o'rgana olmaydi. Shuning uchun mohir dasturchi sifatida siz o'zingizga aynan qaysi dasturlash tillari va frameworklar muhimligini aniqlashtirib tanlab olishingiz kerak. Ya'ni ba'zilarini xuddi ona tilingizdek yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Boshqa qolgan frameworklarni esa nima qilishini, qanday ishlashi va ular qanday muammolarni hal qilish mumkinligini umumiy taraflama o'rganib qo'ysangiz to'g'ri bo'ladi. Shunday qilinsa, o'sha vaziyatga qarab, ya'ni sizdagi muammoni eng samarali yo'l bilan aynan qaysi framework yoki tilni tanlashingiz oson bo'ladi. Misol uchun sizga bitta mobile app tuzib berishga buyurtma bo'ldi. Mana shu holatda darhol o'sha mobile appni o'zingiz eng yaxshi ko'rgan dasturlash frameworkida tuzishni boshlab yubormasdan, balki oldin yaxshilab aniqlashtirib borishingiz kerak bo'ladi. Avvalo o'sha mobile app qaysi qurilmalarda ishlash kerak? Faqat iOSdami yoki Androiddami? Misol uchun o'sha appni veb-sayti ham bo'lishi kerakmi? O'sha app yordamida aynan nima ishlar qilinishi kerak? U app native app bo'lishi kerakmi yoki hybrid app ham qilsa bo'ladimi? Mana shu va shunga o'xshash masalani eng muhim taraflarini aniqlashtirib olib, undan keyin uni qaysi til yoki frameworkda qilish haqida qaror qabul qilish kerak. Undan keyin yana bitta masala, har qanday dasturni dunyoga keltirishda uni qandaydir aniq maqsadi bo'ladi. Masalan, tarjimon dasturining maqsadi so'z yoki gapni bir tildan boshqasiga tarjima qilib berish bo'ladi. Yoki kalkulyator dasturining maqsadi berilgan sonlar ustida matematik operatsiyalar bajarish bo'ladi. Demak, dastur tuzganingizda avvalo o'sha dasturingizni asosiy bajaradigan funksional qismi ustida ishlashingiz kerak. Qolgan boshqa narsalar esa ikkilamchi hisoblanadi va ba'zi narsalar esa umuman ortiqcha bo'ladi. Ba'zi dasturchilar oddiy ish bajarilishi kerak bo'lgan dasturni o'sha ikkilamchi yoki yuzlamchi bo'lgan xususiyatlar bilan to'ldirib tashab, dasturni mukammallashtirib yuborishadi. Siz unday qilmang. Masalan, sizga mijoz kalkulyator dasturini qilib bering deb buyurtma bergan bo'lsa, siz unga aynan kalkulyator tuzib berishingiz kerak. U kalkulyatorga na foydalanuvchilarni ro'yxatga olish xususiyati, na Facebook ID bilan login qilish xususiyati yoki hatto notifikatsiyalarni ko'rsatish xususiyati ham umuman kerak yo'q. Ba'zi dasturchilar mana shu xususiyat menga keyinroq kerak bo'lib qoladi degan niyatda o'sha dasturga hozirchalik kerak bo'lmagan xususiyatlarni qo'shish bilan o'z vaqtlarini ham resurslarini bekorga isrof qiladilar. Bu bilan dastur ham murakkablashtirib yuboriladi, ham bu narsalarni qilish uchun yana ortiqcha vaqt ham sarflanadi. Demak, dastur iloji boricha sodda, foydalanish uchun qulay va ishlashda tez bo'lishi kerak. Mohir dastur sifatida yana o'sha texnik bilimlardan tashqari yana bilishingiz kerak bo'lgan muhim narsalardan biri shuki, siz o'sha dastur tuzayotgan sohangizni yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Masalan, siz agar banklar uchun mo'ljallangan dastur tuzish bilan shug'ullansangiz, o'sha bank ishini yaxshilab bilishingiz juda muhim masala. Biznesni bilmasangiz, ko'p holatlarda sizga berilgan topshiriqni tushunmay qolasiz. Topshiriqni tushunmasangiz, uni noto'g'ri bajarib qo'yishingiz ehtimolligi juda yuqori. Undan tashqari, o'sha topshiriqni nima uchun qilayotganingizni va u foydalanuvchiga nima berishini ham bilmaysiz. Natijada siz o'zingizni keraksiz narsalar bilan shug'ullayotgandek his qilasiz. Bundan tashqari, ba'zida mijozni o'zi nima xohlayotganini ham bilmaydigan holatlar ham uchrab turadi. Agar siz o'sha mijozni biznesini yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, uni masalasini hal qilishning eng samarali yo'lini ham bilasiz va buni o'sha mijozga tushuntirib bersangiz, demak, o'sha mijoz o'ylayotgan keraksiz bo'lgan ortiqcha talablarni qilmaslikni va uni boshqa yo'l bilan bajarishlik samarali bo'lishini tushuntirib bera olasiz. Undan keyin, demak, dasturlashchilarga qo'shimcha ravishda har bir dasturchining o'zini sevgan dasturlash muhiti bo'ladi. Ya'ni buni IDE deyiladi. IDE da har xil oynalarni tez ochib beruvchi klavishalar kombinatsiyalarini, ya'ni shortcutlarni bilishimiz kerak. Kodni tez yozish usullarini, kerakli joyga tez o'ta olish, demak, ortga qaytish,
mükemmel izlash xizmatlaridan foydalanish va hokazo. Mana shu narsalarni ham mohir dasturchi yaxshi o'rganib olishi kerak. Shunda uni ishlash samaraligi bir necha barobar ortib ketadi. Bundan tashqari, mohir dasturchi 10 tali barmog'ini ishlatib matn tera olish qobiliyatiga ega bo'lsa, bu ham uni ko'z yozish tezligini bir necha barobarga oshishiga sababchi bo'ladi. Dasturlash bo'yicha ma'lum miqdordagi bilim va tajribaga ega bo'lganingizda, dasturni yozish jarayonida barmoqlaringiz miyangizdan kelayotgan dastur kodlarini sekin yozishdan shikoyat qilishni boshlaysiz. 2ta emas, 3ta emas, 4ta emas, balki hamma 10 tala barmog'ingiz bilan matn tera olganingizda dasturni yozishingiz yoki boshqalar bilan muloqot qilish tezligingiz bir necha barobar oshib ketishini tasavvur qilib ko'ring. Shunda miyangizdan kelayotgan dasturni kodlarini avtomatik tarzda barmoqlaringiz terib tashlaydigan bo'ladi. Endi bu narsaga o'zimdan misol keltiradigan bo'lsam, mana o'sha ko'pchiligimiz singari oldinlari 3ta 4ta barmoqlarim bilan matn tergan edim. Lekin har xil chet el kinolarida matnni klaviaturaga qaramasdan turib 10 tala barmoq bilan juda tez terayotgan lavhalarni ko'rib ilhomlanib ketganman. Va agar dasturchi bo'ladigan bo'lsam, mana shunday tez uslubda matn terishni o'rganib olish shartligini oldimga maqsad qilib qo'yganman. Mana shundan keyin 2008-yilda matn terishni o'rgatuvchi Solo degan dasturni sotib olib, o'sha dastur yordamida ko'zni yumuq holatda 10 ta barmoqni ishlatib matn terishni o'rganganman. O'sha dasturda matn terishni bosqichma-bosqich o'rgatiladi. Undagi mashqlarni bajarish davomida har xil holatlar bo'ladi. Ba'zida xursand bo'lasiz, ba'zida xafa bo'lasiz. Bitta narsani qaytaraverishsam, ba'zida charchab qanchadir vaqtga tanaffus ham olishingiz mumkin. Har bir bosqichni tamomlaganingizdan keyin o'sha odamni ilhomlantiruvchi har xil rasmlar va iboralar ko'rsatiladi. Demak, maqsadga erishishlik uchun har kuni astoydil mashq qilish kerak. Endi o'zimdan aytadigan bo'lsam, to'liq soloni tugatishlik uchun taxminan 8 oy vaqtim ketgan. Endi mana shu ekranda ko'rsatilgan havolalar yordamida matn terishni onlayn tarzda mashq qilishingiz mumkin. Ya'ni boshqa o'sha saytga kirgan onlayn foydalanuvchilar bilan poyga o'ynashingiz mumkin. Bunda matn terishni o'rganish sizga ham oson, ham qiziqarli bo'ladi. Bundan tashqari, har qanday mohir dasturchi mana shu ekranda ko'rsatilgan solid, dry va kiss tamoyillari haqida bilishi va ularga amal qilishi lozim. Solid tamoyillari haqida mana shu ekranda ko'rsatilgan havolaga kirib o'rganishingiz mumkin. Virtual dars kanalimizda o'zbek tilida solid haqida bir qancha darslar tayyorlangan. Solid tamoyillari 5ta tamoyildan tashkil topgan, demak, tamoyillar majmui hisoblanadi. Bu haqda o'sha virtual dars kurslarida o'rganishingiz mumkin. Dry esa don't repeat yourself degan tamoyil, ya'ni oddiygina o'z-o'zingni qaytarma degani. Dryning asosiy maqsadi o'sha dasturning ichida bitta ishni qiladigan kodni qaytarilmasligini ta'minlash. Endi kiss tamoyili keep it stupid simple yoki keep it simple stupid degan narsani bildiradi. Kiss tamoyilining maqsadi shu dasturingiz kodini shunchalik sodda yozishingiz kerakki, hatto boshqa boshlovchi dasturchilar unga qaraganda ham tushuna olsin. Chunki dasturni kodi qanchalik qiyinlashib ketsa, uni support qilish, ya'ni o'sha dasturda chiqqan xatolarni tuzatish yoki dasturni yanada mukammallashtirish ishlari tobora vaqt o'tgan sayin qiyinlashib boradi. Agar dasturni boshlang'ich arxitekturasi, o'sha boshlang'ich yozilgan kodi qanchalik murakkab bo'lgan bo'lsa, undan buyog'iga ham o'sha murakkablik darajasi ortib boradi. Shuning uchun dasturni boshidan boshlab sodda qilib, oddiy qilib, hamma tushunadigan qilib yozish kerak bo'ladi. Mohir va yetakchi dasturchi muhandis bo'lish uchun ushbu texnik bilimlarning o'zi yetarli bo'lmaydi. Bundan tashqari, insonlar bilan chiroyli muloqot qila olish qobiliyati, ya'ni boshqalarni eshita olish va o'z fikrini tushuntira bilish qobiliyatlari ham katta ahamiyatga ega. Bunga oddiy misol, faraz qilaylik, sizga dasturni forgot password, ya'ni kalit so'zini unutdim degan funksiyasini tuzish topshirildi. Bu topshiriqni bajarishingiz uchun sizga qandaydir dokumentatsiya yoki masalan FSD degan dokument beriladi.
Demek siz FSD'ni okup gördünüz ve sizde bir kança savallar payda buldu. Çünkü FSD, yok ki Functional Specifications Document, dasturunu kendi işleşini hiç kaçan 100% kamerap olmaydı. Dasturunu FSD'de yazılmayan tavsilatlarını sorup soruşturup anıqlab olish dastur sifatida sizni vazifangiz hisoblanadi. Savollaringizga javoblarni project manager, team lead, business analyst kabi hamkasblaringizdan so'rab, aniqlashtirib olishingiz kerak bo'ladi. Masalan, business analytik bilan o'sha yangi funksiyani biznesga nima uchun kerakligini, foydalanuvchi undan qanday foydalanishini so'rasangiz, team lead yoki jamoa sardoringizdan funksiyani dasturlashda aynan qanaqa kod yozish kerakligini, ya'ni kodlashga oid savollarni so'raysiz. Buning uchun esa sizdan to'g'ri savol bera olish va o'sha FSD ni yozgan odamga qanday qilinsa o'sha funksiya yana ham samaraliroq bo'lishini maslahat bera olish qobiliyati bo'lishi kerak. Aks holda FSD ni yaxshilab tushunmasdan turib dastur yozsangiz, uni noto'g'ri yozib qo'yishingiz ehtimoli juda baland. Ve bu sebeple dasturun vaxtı çözülüp geçişe sebep oledi. 80-20 kaydası. Sizge topşırılgan iş, eğer katta iş bo'ladigan bo'lsa, onu ilacı borcu mayda işlerge bo'lib tashlang. Ve o'sha bo'lib tashlangan işlerini muhimlik derecesi bo'yicha ketma-ket yazıp çıkın. Şunda sizde kichkina işlerden tashkil topgan ro'yxat paydo bo'ladi. Endi o'sha ro'yxatdagi ishlarni bajarayotib, har bir kichkina ishni bajarib bo'lganingizda, uni yoniga o'sha bajarilganlik belgisini qo'yib qo'ying. Shunda ma'lum vaqt o'tgandan so'ng, ko'pgina kichkina ishlarni bajarilganligini ko'rganingizda, sizda o'sha ishingizdan mamnunlik va muvaffaqiyat tuyg'usi paydo bo'ladi. Endi mana shu ro'yxatdagi kichik ishlarni muhimligini qanday qilib aniqlayman degan savol paydo bo'ladi. Buni aniqlashlik uchun 80-20 qoidasidan foydalanamiz. 80-20 qoidasi yoki Pareto qonuniga ko'ra 20% lik harakat 80% lik natijani beradi. Masalan, o'sha ishlarimiz ro'yxatida 10 ta kichkina ish bo'lsa, ya'ni bitta katta ishni 10 ta kichkinaroq ishga bo'lib tashladik. Ana endi o'sha 10 ta ishdan ikkitasini bajarib qo'ysak, bu bizaga o'sha to'liq 10 ta ishimizni 80% lik bajarilganlik natijasini beradi. Demak, ana o'sha 2 ta ishni birinchi bo'lib bajarishimiz kerak. Va yana bir narsa, o'sha 2 ta muhim ishni bajarishimiz jarayonida qolgan 8 ta ishdan 3-4 tasi bizaga umuman kerak emasligi ma'lum bo'ladi odatda. Me'yorni biling. Favqulodda holatlarni inobatga olmasak, me'yordan ortiqcha ishlashlik, tirishqoqlik yoki samarali bo'lishlik belgisi hisoblanmaydi. Aksincha, vaqtida dam olishni chetga surib qo'yib, faqat ish bilan band bo'lishni foydasidan ko'ra zarari ko'proq. Birinchidan, ko'p ishlaganimizda, ayniqsa biz dasturchilarni miyamiz va ko'zlarimiz charchagan bo'ladi. Odam charchaganda qabul qilgan qarorlari ko'p holatda tor doirani o'ylab, ya'ni mana shu ishni tezroq bajarsam, tezroq dam olaman degan qarorlar hosil bo'lgan bo'ladi. Bunday qarorlar uzoqni o'ylamasdan, tor doirada o'ylangan qarorlar bo'ladi. Demak, yarim kechasi charchagan holatda yozilgan kod bizani tez muddatda chaqishni boshlaydi. Yaxshidan mehnatga hamdan degan gap juda to'g'ri aytilgan. Samarali dasturchi me'yorda yaxshilab ishlab vaqti yanda yaxshilab dam oladi. Tanaffus qiling. Bizni kasbimizda ko'p vaqt davomida o'tirib ishlashga to'g'ri keladi. Ko'p vaqt bir holatda o'tiraverish esa sog'liqqa zarar. Undan tashqari, monitorga tikilib o'tiraverish oqibatida ko'zlarimiz ham zo'riqadi. Sog'liq esa bizga Xudoning bergan eng buyuk ne'matlardan biri. Uni asrashimiz kerak. Sog'liqni asrashning yo'li vaqti-vaqti bilan ishdan tanaffus qilib turish. Tanaffus qilamiz deymiz-u, lekin hammamiz insonmiz. Ko'pincha ishimizga sho'ng'ib ketib, tanaffus qilishni unutib qo'yamiz. Lekin baxtimizga bunday holatlarda
bizaga talaffuz qilishni eslatib turuvchi dasturlar bor. Ularning ko'plari bepul. Shunday dasturlardan biri bu ILEO dasturi. Demak, ILEO dasturi har 10 daqiqada 8 sekundlik tanaffus qilishni va har 50 daqiqada 5 daqiqalik tanaffus qilishni eslatib turadi. Qisqa tanaffusda ko'zlaringizga har xil mashqlar qilishni tavsiya etadi. Masalan, ko'zlarni bir muddatga yumib turish yoki eng uzoq nuqtaga biroz tikilib turish yoki har taraflarga qarab chiqish kabi. Uzoq muddatli tanaffusda esa o'rningizdan turib aylanib kelishni tavsiya etadi 5 daqiqaga. Juda ham foydali dastur. Vaqtingizdan samarali foydalaning. Time management, ya'ni vaqt boshqaruvi, vaqtdan unumli foydalanish bo'yicha har xil texnikalar bor. Ulardan menga eng yoqqani bu Pomodoro texnikasi. Uni 90-chi yillarda Francesco Cirillo degan inson ixtiro qilgan. U haqida ham Google'dan izlab ko'rib, o'qib ko'rishni tavsiya etaman. Pomodoro texnikasiga ko'ra, siz bajarmoqchi bo'lgan ishlarni 25 daqiqalik qilib bo'lib chiqasiz. Demak, 25 daqiqa degani bitta pomodoro degani. Agarda biron ishni bajarishlik uchun 25 daqiqa kamlik qiladigan bo'lsa, ya'ni bitta pomodoro yetmasa, unda uni bajarishlik uchun taxminan nechta pomodoro ketishini o'zingiz belgilab olishingiz kerak, o'sha ishni baholab. Har bir pomodoro tugaganda 5 daqiqalik tanaffus qilasiz. Har 4 ta pomodoro tugaganda esa uzunroq tanaffus qilasiz, masalan 20 daqiqalik. Bunday qilishdan maqsad inson miyasi ko'p vaqt diqqat bilan ishlay olmasligini inobatga olgan holda miyani 25 daqiqa vaqt diqqat bilan ishlatib, undan so'ng bir muddatga tanaffus qilishga o'rgatish hisoblanadi. O'sha 25 daqiqa vaqt ichida iloji boricha boshqa narsalarga chalg'imasdan faqat ish bilan band bo'lish kerak. Ya'ni messenjerlarni ham masalan notification qilmaydigan qilib o'chirib qo'yish kerak. Iloji bo'lsa telefonga ham qaramasdan 25 daqiqa ichida faqat ishga sho'ng'ib, kerakli ishni bajarish kerak. Pomodoro timer degan dasturlarni qidirsangiz, ancha-muncha bepul dasturlar chiqib keladi. O'sha yerdan foydalanishingiz mumkin. 100 marta eshitgandan ko'ra 1 marta ko'rgan afzal. Ishimiz jarayonida o'sha dasturchilar bir-biriga har xil algoritmlarni yoki arxitekturalarni tushuntirishimizga to'g'ri kelib qoladi. Agar siz o'sha tushuntirmoqchi bo'lgan narsa biron algoritm yoki dasturni arxitekturasi yoki ma'lumot oqimi kabi narsalar bo'lsa, fikringizni tushuntirishlik uchun qog'oz qalam olib, uni oddiy diagramma chizib tushuntirib bering. Shunda sizga ham, narigi odamga ham tushunish juda oson bo'ladi. Dastur sifatida sizni yozgan kodingiz yuzingiz hisoblanadi. Demak, kodingiz qanchalik to'g'ri va samarali ishlasa, sizni mohirlik darajangiz ham shunchalik baland bo'ladi. Va mana shunday ishonchli, yaxshi ishlaydigan kodni yozaverib, atrofingizdagilarning ishonchini qozonasiz. Kodingizni to'g'ri ishlatganini tekshirishning eng zo'r yo'li bu kodni test qilish. Men o'zimdan misol keltiradigan bo'lsam, yozayotgan dasturimda har bir qilingan kichkina mantiqiy o'zgarishdan keyin o'sha o'zgartirgan kodimni tekshirib olaman. Bunday qilishdan maqsad, agar o'sha kodda biron joyda xato qilgan bo'lsam, qilgan xatoimni qattaligini aniq bilaman. Uni tezda topib, tuzatib qo'yishim mumkin. Shundan so'ng, qachonki o'sha kichik o'zgarish yoki yangi funksiyani to'g'ri ishlayotganiga ishonch hosil qilsam, kodimni commit qo'yaman. Shu yerda darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.